Assalomu alaykum aziz obunachilar. Mana sizlarga bitta yangiligim bor. Xullas, yangi detektor Xcan modeli. Xullas, erkin patrulni ushlaydigan bo'lib chiqibdi. Xullas, ikkita qismdan iborat ekan. Bu K diapazonni ushlaydigan qismi bo'lsa, bu alohida 77 GHz ushlaydigan antennasi ekan. Xullas, Koreya texnologiyasidan foydalanib Xitoyda ishlab chiqarilgan. Xullas, buni endi erkin patrulga birgalikda sinaymiz. Qanaqa hozir men sizlarga detektorni ko'rsataman. Mana xullas detektorimiz, qotirib oldik. Orqalari xuddi mana starayerga o'xshab ketar ekanmi? Basharasiz, shakli sal o'xshash tarafi bor ekan, ozgina. Mana bu alohida 77 GHz ushlaydigan o'zini antennasi. Xullas, mana bu joyga qo'yilar ekan bu. Qo'yib bu yoqqa tortsak joylashar ekan mana. Xuddi mana shu shaklda mana bu joyga qo'yib qotiramiz. Ana xuddi mana shunday turadi detektorimiz. Tayyor. Tez kunda erkin patrulga videolarni kutib qolinglar.